boy akam addi shu hurmatasiz. Siz uchun 12 ta mashinani qo'yib olamiz. Videoni oxirigacha kuzatib, videoga like bosib tursangiz, bitta opsiyasini bilan aytib o'taman. Bu mashinamiz 2017-yilda ishlab chiqarilgan. Xo'p, bejviy salonda 114 ming probegda avtomat korobka siz uchun 7 ming dollarga beramiz. Bu mashinamiz sotilmaydi. 06 96-yilda ishlab chiqarilgan. Xo'p, 06 motor, zadniy moz korobka hammasi ideal. Olasiz minus. Siz uchun 1200 dollarga beraman. Xo'p, 2010-yilda ishlab chiqarilgan Sons Scrambler motorda siz uchun 2600 dollarga olayana sizga, rost ekan, sotib olganman hammasini. 2600 ga. Xo'p, Matizimiz 2010-yilda ishlab chiqarilgan mix bo'ladi. Ko'rishingiz mumkin, keling. Holatlar ideal, haqiqatan tayyor olasiz, mevoradigan joy. Ya siz uchun shu mashinani bor-ku 2300 dollarga beraman. 2300 dollar. Faqat benzinda yurgan. Gaz umuman qo'yilmagan. 2007-yilda ishlab chiqarilgan injektor motoridagi 07 mashinamizni qo'yib beramiz. Olasiz, haydaysiz. Lekin motorda ozgina moy yurgan. Siz uchun bor 2007 injektor motoridagi 07mizni 1100 dollarga qo'yib beraman. Basini, generalniy davenisi ham bor. Xo'p, bu mashinamiz 2010-yilda ishlab chiqarilgan, gazi bor. Siz uchun shu mashinamiz bor-ku 2000 dollarga qo'yib beraman. 2000 dollarga bosib oling. 2015-yilda ishlab chiqarilgan Nexus 2miz Sons gibrid motorda 3 ta joyda kraskasi bor, gaz baloni bor, Lasetti balonlar taqilgan. Mashinamiz idealniy holati. 4,5 dollarga qo'yib beraman. Narda kerak kelib qoldi, narda kerak. Mana buni ham kecha kechqurun sotib olganmiz. Mashina lekin bor, prosta ideal. Maza qilib mevoradigan mashina. Kolonka, mafonlari hamma narsasi bor, lekin kraskani bor, chotga sepib qo'yishgan ekan. Bu mashinamizni 2400 dollarga qo'yib beramiz. Mashinamiz Matiz Bes, gazi bor. Shundan minasiz, maza qilib olasiz. 2400 ga yaxshi narx. Xo'p, 2013-yilda ishlab chiqarilgan Cobalt mashinamiz birinchi pozitsiya Misarovka, gaz pas, hamma narsasi bor. Siz uchun 5700 dollarga beramiz. 5700 dollarga shu turishini olasiz, maza qilib qaytasiz, gazi bor. Xo'p, bu yoqda mana 2024-yilda ishlab chiqarilgan Damas mashinamizni siz uchun 6300 dollarga qo'yib beramiz. Kraskasi absolyutni toza, ichlari ham, salonlari ham zo'r qilingan, gaz pas, hamma narsa qo'yilgan. Labo mashinamizni qo'yib beramiz. Labomiz 2020-yilda ishlab chiqarilgan, yurgan probegi 229 ming, gaz pas, hammasi bor. Siz uchun shu mashinamizni 4800 dollarga qo'yib beramiz. Videoga like bosasizmi? Like bosib qo'ying, bitta like bosib qo'ying. Siz uchun ishlashda davom etamiz. Mana shu mashinalarning hammasini xudo xolasa naqd pulga olib qo'yganmiz. Labo va Damasdan tashqari. Qolgan hammasi naqdga olingan. Siz ham sotmoqchi bo'lgan mashinangiz bo'lsa, olib kelsangiz naqd pulga kelishtirib olib qolamiz va mana chiroyli narxda yana sotamiz. Gentramizni hozir mana qo'ydik. 2015-yilda ishlab chiqarilgan, kraskasi toza. Siz uchun 5950 qo'ydik. 5900 ga mavor oling shu Gentramiz. Siz uchun berib yuboramiz. 376 ming probegda, orqa bagajda mana kraskasi bor, qolgan joyi absolyutni toza. Bosib olishingiz mumkin bo'ladi. Arzon biri siz uchun ishlashda davom etadi. Siz olib keling, mashinangizni kanalga qo'yib sotib beramiz, yoki naqd pul tushida sanab olib qolaman. Biz har doim sababchimiz hammasi Allohdan. Basinglar.